Kimdaki aqldan biror satr bor, umr lahzalarin o'tkazmas bekor. Umar Xayyom ushbu so'zlarni yozganda ming karra haq edi. Bu fikr bugungi kunga ham to'la mos keladi. Mamlakatimizda kechayotgan ayni murakkab davrda barchamizdan o'zimiz va yaqinlarimizni asrash uchun uyda o'tirish talab etilmoqda. Ammo uyda o'tirganda ham qimmatli vaqtimizni behuda o'tkazmasdan undan unumli foydalangan yaxshi. Masalan, uyda qolib kerakli yumush bilan shug'ullanayotgan yoki o'qishni, ish faoliyatini masofadan davom ettirayotgan yurtdoshlarimiz talaygina. Ayniqsa maktab o'quvchilari televizion darslari asosida bilimlarini boyitib borishmoqda. Shu bilan birga o'quvchi yoshlar turli fan olimpiadalarida ishtirok etib, yuqori natijalarga erishishni ham uddalashyapti. Joriy yilda o'tkazilgan WMI World Mathematics International xalqaro olimpiadasida Mirzo Ulug'bek nomidagi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabining aksariyat o'quvchilari ishtirok etdi. Maktabning 7-sinf o'quvchisi Xudoyor Aliboyev mazkur olimpiadaning oltin medali sohibi bo'ldi. Bu olimpiada Malayziya olimpiada bo'lib, O'zbekistonda 2020 yil birinchi marta o'tkazildi. Bu olimpiada haqida Irina School orqali xabar topib qatnashdim. Kelajakda Turin Politexnika instituti, Oxford universiteti kabi o'quv yurtlariga o'qish niyatim bor. Xudoyorning matematikaga mehri bo'lakcha, sababi u matematik fizik olimlar oilasida tug'ilib voyaga yetgan. Shuningdek, u boshqa fanlarni ham qunt bilan o'zlashtiradi. Ayni paytda esa onlayn mashg'ulotlar bilan bir qatorda time management yo'nalishiga doir kitobini yozish bilan band. Bu kitobni yozishimdan maqsad bolalar tilida tushunadigan qilib, vaqtdan unumli foydalanish haqida o'zimdan kelib chiqib, o'zim tengi bolalarga tavsiyalar bermoqchiman. Bundan tashqari, hozirgi kunda Chicago O'zbek Amerika assotsiatsiyasi tomonidan tashkil qilingan Men ko'p kitob o'qiyman degan nomli tanlovda ishtirok etyapman. Bundan tashqari, hozirgi kunda Singapur olimpiadasi O'zbekiston Respublikasi tashkillashtirishi bo'yicha assistent bo'lib ishlayapman. Niyatlarim katta, bizning yurtimizda men kabi yoshlarning ilm olishi uchun hamma sharoitlar yaratilgan. Ulug'bek Tillayev esa maktab-internatning 9-sinfida o'qiydi. Onlayn olimpiadada ingliz tilidan qatnashib 1-o'rinni qo'lga kiritdi. Darsdan tashqari, matematika fanidan turli misollarni ishlash, dasturlar yaratib, ularni takomillashtirish bilan shug'ullanadi. Sinflarimiz bilan bahs munozaralarini sog'indik va darslarni ham sog'indik, lekin o'qituvchilarimizning sa'y-harakatlari va ota-onamizning nasihatlari bilan birga biz bu holatni bir imkoniyat sifatida qabul qildik. Men matematika fanidan har xil misollarni ishlash, dasturlash sohasidan dasturlarni tuzib, ularning xato kamchiliklarini aniqlab, ularni tezda tuzatishni nazarda tutaman. Hamda men qiziqqan soha, ya'ni robototexnika sohasidan har xil bo'sh vaqtimda uskunalar yasab turaman. Shuningdek, men musiqa bilan ham shug'ullanaman va ko'rib turganingizdek, uyda rubob chalib turibman. Ularga qaramasdan jismoniy tarbiya haqida ham unutmayapman. Har ertalab va har kechqurun tanamni chiniqtirib, har xil mashg'ulotlar bajarib turibman. Maktabning 9-sinf o'quvchisi Said Murod Abrorov esa onlayn olimpiadada algebra va geometriya fanlaridan qatnashib 1-o'rinni oldi. Uning aytishicha, olimpiada sinovlari qiyinchilik tug'dirmadi, sababi u mustaqil tarzda onlayn mashg'ulotlar bilan doimiy ravishda shug'ullanadi. Odatda biz kunduzgi soat 3dan so'ng qo'shimcha mashg'ulotlar bilan shug'ullanardik. Hozirgi karantin vaqtida ham bu mashg'ulotlar to'xtab qolgani yo'q. Onlayn darslarni chuqur o'zlashtirganimizdan so'ng bizga Telegram tarmog'i orqali yana matematika fizikaga doir maslahatlar yuborishadi bizning ustozlarimiz. Va biz bu masalalarni o'zimiz tahlil qilib, o'rganib, ularni yechib ustozlarimizga javoblarni jo'natamiz. Onlayn darslarning afzallik tarafi bu ularni nafaqat bir marta, balki qayta-qayta ko'rib, yaxshilab o'rganib, tahlil qilish mumkin. Bizga yuborilayotgan video darslarning afzallik tarafi yana shundayki, biz nafaqat o'zimizning darsimiz va boshqa sinflarning darslarini ham ko'rib takrorlashimiz mumkin. Aytish kerakki, mazkur maktab internetda masofadan ta'lim berish sifatini yanada oshirish maqsadida o'quvchilar uchun barcha fanlardan onlayn darsliklar, test topshiriqlarini joylashtirish hamda kun davomida sahifalarni yangilab borish yaxshi yo'lga qo'yilgan. Shuningdek, tengdosh-tengdoshga loyihasi doirasida faol o'quvchilar tomonidan masofadan o'qitish amalga oshirilmoqda. Bu esa o'quvchilarning o'z ustida ishlashi, bilim va intellektual salohiyatini yanada oshishiga xizmat qiladi.